Bunchalar jim bo'lmasa, bunchalar sokin. Yaqining bo'lmaganda vaqt o'tar sekin. Dunyodagi eng qimmat narsalar aslida bo'lar ekan tekin. Esimda hali do'stlarim aytganlari menga: "Yoningdagi sohib jamol pul uchun atiga". Yana esimda sohib jamol aytgan so'zlari: "O'sha do'stlaringiz bir kun kelib pulga sotadi". Arosat orasida men chekkanimda ozor, bag'riga bosib meni onam aytgandi bir bor: "Jon bolam, bir umrga sen shu narsalarni eslab qol. Bu dunyoda chin do'stlik, haqiqiy muhabbat bor". Qo'ng'iroq qilganimda, kerak bo'lganda yordam, hech kim javob bermasa ham, javob berar otam. Yoningizda bo'laman, bir umr qolaman, siz uchun o'laman kerak bo'lsa bir kuni. Ko'nglimdagi navo, ko'klardagi havo, otam.